O, men sizlarni juda hurmat qilaman. Bu nima degani bu? Bu bu hurmat ma'nosida keladi. Bu bu belgi hurmat ma'nosida kelar ekan. Yo'q-a? Men ham sizga adush hurmat qilaman. Chin dildan hurmat qilaman. Chin dildan. Sen hurmat qilmaysanmi? Men ham sizni hurmat qilaman. Sizni ham hurmat qilaman. Sizni ham hurmat qilaman. Sizni ham.